Qadr kechasida 4ta amalni qilmasdan uxlamagin. Nima amallar yo Allohning Rasuli? Hammamizga tegishli shu narsa. Birinchisi Qur'oni Karimni bir marta xatm qil. Ikkinchisi barcha payg'ambarlarga qiyomat kuni o'zingga shafoatchi qil. Uchinchisi barcha musulmonlarning roziligini topgin. To'rtinchisi haj va umra qilgin. Shularni aytganlaridan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xufton namozini o'qishga kirishdilar. Namoz tugaguncha kutdim. Rasululloh salom berganlaridan keyin so'radim: "Ey Allohning Rasuli, otam onam sizga fido bo'lsin. Menga shu 4ta amalni bajarmay uxlamasligimni aytdingiz. Lekin shuncha amallarni bir kechada qila olmayman. Ularni yo'lini ko'rsating." Shunda Rasululloh tabassum bilan menga javob berdilar: "Ey Oysha, aytgan amallarim sendan hech qanday kuch talab qilmaydi. Chorasi quyidagicha. Birinchisi, 3 marotaba Ixlos surasini o'qisang, ya'ni Qul huvallohu ahadni o'qisang, Qur'onni xatm qilganchalik bo'lasan" dedilar. Ikkinchisi, menga va boshqa payg'ambarlarga salovat aytsang, bizlar senga qiyomatda shafoatchi bo'lamiz. Uchinchisi, mo'min birodarlaring uchun Allohdan af tilasang, ularni hammasini rozi qilgan bo'lasan.